Qisqachada akamiz narxi narxini o'tamiz. Ko'rib turgan akamiz 5 metrlik. Baholari 200 ming so'm. Dastlabkisi ichida. Xo'sh, bu daragimizga keladigan bo'lsak, 4,5 metrlik, bahosi 170 ming so'm, dastlabkisi ichida. Bu ikki pastlikimiz ham 5 metrlik. Bularni ham 200 ming so'mdan qo'yib beramiz, dastlabkisi ichida. Xo'sh, yurtdoshlar, ko'rib turgan daragimiz 4,5 metrlik боевой daragimiz bo'ladi. Bu daragimiz sizlarga 180 ming so'mdan qo'yib beramiz, dastlabkisi ichida. Bu 5 metrlikimiz 220 ming so'mdan, iri narsa bo'ladi. Dastlabkisi ichida bilan 5 metrliklarimiz mana shu partiyadan, iridan. Bu daragimiz ham sizlar, yurtdoshlar, ya'ni ko'rishingiz mumkin. 220 ming so'mdan qo'yib beramiz. Xo'sh, yurtdoshlar, ko'rib turganlaringiz 4 metrlik. Bu narsalarimiz sizlarga 100 ming so'mdan, dastlabkisi ichida. 6 metrliklarimiz, yurtdoshlar, aksiya narxida qo'yamiz bularni 100 ming so'mdan. 4,5 metrlik yer narsamiz bo'ladi bu 180 ming so'mdan. Xo'sh, bu 4,5 metrligimizga keladigan bo'lsak, bahosi buni, yurtdoshlar, 170 ming so'mdan, dastlabkisi ichida. Xo'sh, 5 metrliklar daraklarimiz serab, yurtdoshlar, 200 ming so'mdan. Bumuz ham 200 ming so'mdan, dastlabkisi ichida. 4 metrlikimiz 6 metrlik darak diametrida bo'ladi. 190 ming so'mdan, yurtdoshlar. Dastlabkilar ichida bo'ladi. 1, 2, 3 pastlikimiz ham 4 metrlik 190 ming so'mdan, yurtdoshlar. Iri narsa bo'ladi, diametr ko'rib olasizlar. Xo'sh, bu 4 metrlik darakimiz, yurtdoshlar, 110 ming so'mdan qo'yib beramiz. Bu ikkala pastlikimiz ham 110 ming so'mdan. 5 metrlikimiz 90 ming so'mdan. Xo'sh, yurtdoshlar, bu ikkala pastlikimiz ham 5 metrlik bo'ladi. Baholari 210 ming so'mdan, dastlabkisi ichida. Charxoviklarimiz, yurtdoshlar, 2 metrlik, 3 metrlik, 1,5 metrlik har xil razmerda bor. Baholarini 45 ming so'm, 40 ming so'm. Xo'sh, 3 metrliklar 80 ming so'm, 2,5 metrliklar bor yana, masalan, Messilar tanilganlar. Xo'sh, 65 ming so'mdan beramiz, 70 ming so'm edi baholari. Messi narsadan algan. Bu pastliklarimiz 4,5 metr. 170 ming so'mdan, 160 ming so'mdan, 170 ming so'mdan, dastlabkisi ichida, yurtdoshlar. Bu pastlikimiz ham 160 ming so'm, dastlabkisi ichida. 5 metrlik siraplarimiz 90 ming so'm. Xo'sh, yurtdoshlar, bu ikki pastlikimiz ham 5 metrlik. Bularni sizlarga xudo xohlasa 190 ming so'mdan qo'yib beramiz. Dastlabkisi ichida bo'ladi, xudo xohlasa. Kelaverasizlar. Bu pastliklarimiz 4 metrlik bo'ladi. 120 ming so'mdan, yurtdoshlar.